안녕하세요 여러분. 이번에 함께 많이 있을 뿐만 아니라 중요한 문법을 한번 살펴볼게요. 아사라무알라이쿰 발자기야 무사파르자즈라블람 나파깟 코 포이드란라디간 발키 주다 무흠 보간 그라마틱 코심자나 오르가나무즈 에칸 자 시작합시다. 아소 아소 grammatikasi o'zbek tiliga b-ib sababli va gap ma'nosiga shakliga holatiga qarab shu kabi ma'nolarni chiqazib beradi ekan. Asosiy ma'nolari mana shular va bu tongsaga ham yong-yongsaga ham qo'shib foydalaniladigan grammatika hisoblanadi va bu yerda yozish esdan chiqqan aso-aso. Agarda qo'shilayotgan fe'l yoki sifatimizda xada bilan tugagan bo'lsa, hesoga o'zgaradi. Buni oldindan aytganimiz sababi gap yemonlar ichidan chiqib qolsa tushunmovchilik bo'lmasligi kerak. Umuman olganda bu grammatikani qanaqa holatlarda foydalanamiz? Bu grammatikani siz bilan biz shunaqa holatlardakim vaqtiga qarab ikkita ish harakatni tartib bilan joylaganda, ya'ni ikkita ish harakat holat bor bizda, o'shani vaqti bilan ketma-ketlikda tartiblaganda ishlatamiz. Bunda ko'proq b-ib deb tarjima qilinadi. Bundan tashqari biz bu grammatikani qo'shgan bosh gapimizdagi sabab tufayli, qanaqadir bir sabab tufayli ergash gapimizdagi holat yuzaga kelganda ishlatamiz ekan. Bunda ko'proq sababli uchun deb tarjima qilinadi va bundan tashqari qaysidir bir ish harakat orqali sababli o'shani vositasida, o'shani usulida biron bir ish harakatni bajarilganda, yuzaga kelganda ham foydalaniladi ekan. Bu aytganlarim sizga ozroq tushunarsiz bo'lgan bo'lishi mumkin. O'shaning uchun yemonlar bilan birgalikda ko'rib chiqamiz. Yemon tongsaga qo'shiladigan holatlar uchun yemon ko'ramiz. Birinchi, kongone kaso sanchige soyo, bog'ga borib sayr qildim. Demak bu yerda nima qilingan? Ikkita ish harakat tartibi bilan belgilandi, ya'ni tartib bilan yozildi va bu yerda tarjima ib deb tarjima qilindi. Borib sayr qildim. Davom etamiz. Pek kopaso tokpukiro mogo soyo, qornim ochiqgani sababli tokbokkini yedim. Nima uchun tokbokki yeyildi? Qorni ochligi uchun, qorni ochiqganligi sababli. Demak bu yerda bosh gapdagi sabab vonin iyo orqali ikkinchi ergash gapdagi holat yuzaga kelgan. Bu sababli uchun deb tarjima qilindi bu joyda. Yuqorida aytilgan qoidaga asosan. Endi davom etamiz. Quyonsa uchun yemon ko'ramiz. Onaran kongiga malgasu tansanil hamnida. Bugun havo ochiqligi uchun tog'ga bordim. Demak jarayon nimada? Nima? Biron bir sabab tufayli ikkinchi holat yuzaga keldi. Havo ochiqligi uchun tog'ga borgan. Bu ham qoida asosida sizga tushunarli bo'ldi deb o'ylaymiz. Va nomu mashisoso iyishik tangi choqsinida. Tasavvur qiling, ikkita odam restoranda, oshxonada o'tiribdi va biri ikkinchisiga, ya'ni do'stini olib kelgan odam do'stiga gapirdi: "Juda mazaliligi sababli bu oshxona yaxshi." Tushundingizmi? Juda mazaliligi sababli. Birinchi gapdagi holat sababli ikkinchi gapdagi holat yuzaga kelgan. Va bundan tashqari sizga bu qoidani ham tushuntirib o'tishimiz kerak. Bu aso-aso grammatikasini hech qachon o'tgan zamonda tuslab yozmaymiz. Ya'ni aso-aso qo'shilayotgan fe'limiz hech qachon o'tgan zamonda bo'lmaydi. Qo'shilayotgan fe'l yoki sifat, ya'ni qo'shilayotgan so'z hech qachon at, ot kabi o'tgan zamon qo'shimchalik grammatikalarini olib, o'tgan zamonda ta'riflanmaydi. Lekin undan keyingi ergash gap o'tgan zamonda ta'riflanishi mumkin. Misol uchun qornim ochligi sababli ovqat yedim bo'lsa, ovqat yedim mogo soyo deb yozsangiz bo'ladi.
lekin hech qachon qornim ko'pas sosov bo'lmaydi, och qolganligi sababli deb yozilmaydi. Buni ham e'tiborga oling va hech qachon buyruq gaplarda ishlatilmaydi. Ya'ni siz hech qachon aso-osoni qo'shgan holatda ergash gapni buyruq shaklida yoza olmaysiz. Qornning och qolganligi sababli ovqat ye deganda hech qachon ko'paso, ikkinchi ergash gapingiz esa mogzeyo bo'lmaydi. Va kimnidir fikrini, uni nimasinidir so'raganda, ya'ni undan biron fikr so'raganda, qilamizmi, taklif bildirganda aso-oso foydalanilmaydi ekan. Yo'q, mana shu qoidani o'zingiz uchun yaxshilab yozib oling va yodlab oling. Aso-osoning farqi mana shunda. Va bugungi grammatikamiz yemonlar bilan birgalikda siz uchun foydali bo'lgan bo'lsa, bizning harakatimiz bekorga ketmagan. Ça, yorobun, onun soğubi yogu kajiye yo, tam soğub kajiye, mom çoşuma şükşiyor.